Ko'pchilik yoshlar menga juda ham ko'p savol beradi. Shohida opa, shaxsiy rivojlanish juda ham ko'p gapirasiz. Nimadan boshlasak bo'ladi? O'zbekiston sharoiti masalan, mani do'stlarim hali men xohlaganimdek shaxs sifatida rivojlanmagan. Biz ham mana sizga o'xshagan muvaffaqiyatli insonlar bilan ko'rishib, uchrashish xolimiz, lekin imkoniyatimiz yo'q deyishadi. Shularga maslahat bersangiz. Qarang, shaxsiy rivojlanishni nimadan boshlash kerak? Mashinani haydab ko'chaga chiqqan paytingiz eng birinchi siz javob berishingiz kerak bo'lgan savol qayerga boramanda? Manzil aniq bo'lsa, keyin sekin yo'lga chiqiladi-da. Men doim shu mazmun, mohiyat haqida, maqsad haqida ko'p gapiraman. Shaxsiy rivojlanishdan avval men nima uchun shaxs sifatida rivojlanishim kerak degan savol javob berish kerak. El netib topkay meni kim? Men o'zimni topmasam dedi Alisher Navoiy hazrat. Butun ommaga, elga, insoniyatga sen o'zingni shaxs sifatida tanitishingdan avval sen o'zing tanib olgin. Kimsan? Bu hayotga nimaga kelgansan va qayerga qarab ketyapsan? Inson birinchi navbatda oliy maqsadini anglash kerak. Men ko'p savol beraman. Kecha yaqinda ham Muzaffar degan ajoyib ukamiz bor, Abba degan ism guruhda rahbar. Abba dunyoga nima beradi deb savol beraman-da. Har doim bundan bu yoqqa. Moliya o'z dunyoga nima beradi? Shu inson dunyoga nima beradi? Muhammad Ali Ishonqul dunyoga nima beradi? Eng birinchi shu manzilni boradigan joyimizni aniqlab olsak, keyin shaxsiy rivojlanishga har qanday savolga javob o'zi chiqib kelaveradi. Agar sen nima uchun, nima maqsadda degan savolga javob bera olsang, nima, qanday qilish kerak, kim uchun qilish kerak degan savollar o'z-o'zidan javobni topib ketadi. Ajoyib bir gap bor. Shu oliy maqsadingiz nima? O'shani birinchi aniqlab oling. Unga olaradigan aniq reja tuzib oling, strategiya deydi. Va YouTube'ga ham qo'yganmiz 100 yillik strategiya qilish degan. O'sha videoni bir ko'rib chiqsa, ko'p savollarga javob topadi deb o'ylaymiz. Shu haqida kitob ham bor deganingizda Why deb. Simon Sinek degan insonni Start with Why degan kitob bor. Starting with Why. Tarjima qilingan. Xudo xolisi yaqinda biz shogirdlarga aytamiz, tarjima qilib qo'yishadi. Navbatda turibdi u kitob. Muhammad Ali Ishonqulov uchun komillikning cho'qqisi qayerda? Muhammad Ali Ishonqulovda komillikning cho'qqisi yo'q. Chunki dunyodagi eng komil inson deganda men payg'ambarimiz alayhissalomni tushunamanda, Muhammad sallallohu alayhi vasallam. O insonga maksimal taqlid qilish, o insonga maksimal o'xshash mumkin, lekin o inson hech kim bo'la olmaydi. Shuning uchun komillik cho'qqisi o'sha inson. Biz harakat qilamiz maksimal darajada o'sha insonni xulqlarini, yashash tarzlarini o'zimizda mujassam qilishga.